Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Moskva shahridan ko'rib turibsizlar, avtobusimiz hozir посадка da, 60 kilo yuklar положено, бесплатный yuklar. Ishonchli kassa raqamlarimiz 8966 270 55 55 raqamlari. Kelasizlar, yurtdoshlarimizga o'xshab o'z biletinglar bilan xuddi shunday qonuniy reyslarda jo'nab ketasizlar. Biz sizlarga tavsiya qilamiz, ishonchli kassa raqamlarini eslatib o'tamiz. 8966 270 55 55 raqamlarimiz bilan bog'lanib, kelib mana yurtdoshlarimizga o'xshab o'z biletinglar bilan jo'nab ketishinglari mumkin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, akalar? Mana o'z biletinglar bilan chiqyapsizlar, mana biletingizni ko'rib oling. Biletingizni berib turing. Mana qonuniy ravishda yurtdoshlarimiz o'z biletinglar bilan chiqyapti. Yaxshimi, akalar, hammasi? Zo'r hammasi. 7 mingga biletni oldik. 7000. Yukimiz mana 60 kilo, 70 kilo, zo'r hammasi. Бесплатный ekan, yukka pul olmadimi? Yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizlarmi? Yurtdoshlarga, hammalarga tavsiya qilib qo'yaman. Maza qilib ketasizlar. Komfort. O'zbekistonda avtobus. Ha, O'zbekistonda avtobusi Toshkentgacha kirib boramiz. Прямой Toshkent Zo'r, avtovokzaliga. Aziz yurtdoshlar, tanlovda adashmanglar. Biz sizlarga tavsiya qilamiz. Ishonchli kassa raqamlarimiz 8966 270 55 55 raqamlari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.